Короче, hozir mana и qaniydi? Ha, naryoqda kafe, choyxona degan ochilgan yangi, o'sha yoqqa keldim. По пути mana bu, mana bola mashina olibdi. Sizlar tarafda buni Mazda deydimi? Biz tomonda buni Mazda deydi, брат. Anini BMW deydi. U ani Шкода. Tavba qildim. Ke. Tog'asiga yugursin, achonqi. Assalomu alaykum. O'zing yaxshimi? Mayli, endi kir o'zi oyoq kiyimingni. Bam olibsanda, ha? Endi bizniki yangi, sizniki eskiroq ekanda. Bu birinchi. Bizniki restyling, sizniki doresta. Do res, u res. Voy. Sen bir xil yuradi. Bilmadim, sizlarda buni Mazda der, ha? Ertaga yaqinda ozginadan keyin buni ham xudo xohlasa Gapir. Uy solmoqchi edim-ku. Xo'p. Tushib tur. Shuni narxida почти chiqib qoldi-da. Oho. Почти shuni narxida chiqib qoldi. Yaxshi. Yili yangi. Buniki yaxshiroq deb turib bosib yuboruvdim. Sensor emasmi sizlarni buyoqlari? Sensor bor, knopkalari ham bor, sensor ham bor. Bizda uni mana knopkada. Oyog'i knopka, sensori ham ishlaydi lekin. Aa, rullar yangi ekanmi? Такой. Mashina yaxshi, yomon emas. 2013 yili. 240 ming yurgan. Молодец. Buni ko'rding-a, бежевый. Xo'p. Yaxshi, buni qara. Ikkita orqa крутилка bilan. Yeah! Men o'zim Buyog'i мясорубка mi? Ikkita orqa мясорубка bilan. Yo'q, qaradi. Komplektatsiyasi yaxshi bo'lmasam. Rasmda ko'rganda shu narsaga e'tibor bermayman. O, bizniki Bordim, qora mashina mana yoqib o'zi. qoldi. Meniki qora mana. O'sha uchun. Mana uni bosasan, sport rejim bo'ladi. Wow, wow. Yaxshi tortar ekan lekin. Ukam Boshida Aurisda. benzin hali. Va круиз контроль ishlatasan, bilasan? Ishlatishni. Ha, Yaqinda o'rgandim mana. Ne qolgan? I zo'r ekan, zo'r ekan deb yuribman. Men bossang tepaga, tepaga qilsang Birinchi ko'taradi. pastga bosasan, bitta belgini olib keyin ko'tarasan. Yaxshi, yaxshi, yomon emas, молодец. Endi Зато avtomat, брат. Зато avtomatda. Ha. Lacetti'da yuruvding. O mana yoqlar zo'r ekan lekin. Зато avtomat. Bu nima bu? Zo'r ekan. Metalik ekanmi? Ayt. Mazzami bu? Ha. Yumshoqqinamikan? Yumshoq, ходовой lari zo'r. Tiniq, yumshoq. Yoqasan. Sumkalari zo'r, брат. Salondagi mana bu прибор lar bor-u. Стойка lari bo'shab qolmagan. Tiriq-tiriq yo'q. Bu Gollandiyadan перегон bo'lgan mashina. Bu yerda akkumulyator, личные вещи. Mana bunaqa qalampirchasi bormidi menda? Ha, xonasida bor. Ishlamaydi faqat. Menga Prius 3 ko'ruvdim. To'xta, ha, shu hammaga qiziq joyini ayt. Nechi pul? 26 ming zlotga Prius 3 ko'ruvdik. 2010 deydi. Qara, 218 ming yurgan. Buni 28 ming zlotga oldim. Dollarda ayt. 7,5 ming bo'ladi hozir shugacha kurs. Молодец. 7,5 ming bo'ladi. 2013 yil. Big'-big'mi? Yomon emas. Zo'rmi? Rangi zo'r ekan lekin. Haqiqatan nima, qora emasan? Ha, yo'q, anaqa to'q yashil. Endi yashil dema, daltonikmisan? Короче, Yashil emas, темный синий. Endi темный синий ham emas bu. Yo'q, bu anaqa. Ну, qora emas, короче. Темный мокрый asfalt. Qora emas. Bizda shunaqa темный мокрый asfalt deyiladi bu rang o'zi. Мокрый asfalt ikki xili bor-ku, qoraroq мокрый asfalt bor Cho'ntagimda qara nima bor. и темный si bor. Kecha Bedronkadan gilos o'g'irlagandim. Chopganmi? Chopgan edim. Cho'ntagimda qolib ketdi. Ikki xil мокрый asfalt bor-ku. Ha, u bizniki. Ha, bu sizniki. Bittasi темный. Shu farqi faqat fara oldi, farasi boshqacha. Komplektatsiyasida Anaqa orqa fara ham boshqacha. Farqi bor. Mandaki лобовой almashgan. Mani круиз Qizdirmaydimi лобовой ingiz? Yo'q, mani круиз контроль im hozir adap hozir o'sha adap degan. Ha, bo'pti bo'la. Yuring aytdi, брат lar, choyxonaga kiramiz. Qaysi biri meniki? И Maniki ichkarida qoldimi shu? Olchi. Chaqiryapti, qara. Ana. Братан. Kir. Yangi anaqa ochilgan. Tojik брат larniki chay xona. Такой. Опа. Shunday qo'lim yeb chiqay. Пока барои ту заказ гирифтагиам уже. Такой. Фамилия. Манту, пельмень, Самуса дорам. Тамом шудага манту, пельмень.